Yani. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Toshkent Motors avtosaloni ochildi. Bemalol kelasizlar. Hozir Jobir akamiz alohida ma'lumot berib boradi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Avtosalon bo'yicha ma'lumot bersangiz, qanaqa mashinalar keladi, qancha vaqtda keladi, o'shalarni birma-bir aytib o'tsangiz, akajon. Assalomu alaykum, hurmatli tarmoq kuzatuvchilari, foydalanuvchilari. Bizning kompaniya, mana Toshkent Motors kompaniyasi Qashqadaryoda o'z filialini ochdi. Xudo xolasa shu yerda faoliyatimizni boshladik. Bu albatta shu mashinaga qiziqadigan, mashina xarid qilaman degan akalarimiz uchun juda ham bir yaxshi imkoniyat bo'ldi deb o'ylayman. Va bugun shunda biz assortimentimizda eng hozir nima deydi? Trendga chiqqan. Trenddagi mashinalarimizdan bittasi bu BAW M7 deydi. Komfort. Avtomat mashinasi hisoblanadi. Hozir qisqacha buni bitta abzor qilib o'tamiz. Qanaqadir savollar yoki qanaqadir bir fikrlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha pastda kommentar orqali bemalol savollar birinchi. Xo'p, mayli. Xo'p, axir birinchi navbatda mashinani motor qismidan, ya'ni motoridan, ha, yuragidan boshlaymiz. Shunaqa. Mana oblisovkalari вообще mana ko'ryapsiz, metallika ishlangan. Metallika. Dizayn jihatdan juda ham chiroyli. Chiroyli mashina. Mana farlari ham mana ko'ryapsiz, tumanka. Ne bunda tumanka qo'yilsa bo'ladi. Bundan keyingi pozitsiyamizda tumanka bilan jihozlangan. Ha. Buni bemalol o'rnatsa bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Mana bu ko'rib turdingiz. Bizga mod chiroyli ishlangan. Shunaqa. Asosiy qismi bu motor qismi. Motor qismini ko'rib o'tamiz. Aziz obunachilar. Motor qismi asosan bu qanaqa motor deb birinchi savol bo'ladi. Ha. Bu motor 2 litr ob'yomdagi atmosferli. Atmosferli. Ya'ni bu atmosferli bo'lgani sababiga benzin tanlamaydi va 100% metan deysizmi, propan deysizmi tushadi. Benzin tanlamaydi. Tanlamaydi. Bizning O'zbekistondagi eng asosiy narsa hozir bu o'sha benzin tanlamaydigan mashinalarni olib kirish. Ha, shunaqa, shunaqa. Bo'lgan o'zimizda, chunki benzinlarimiz bilasiz, turli xil bo'ladi. Ha. Hozir juda ham endi yomonlab ketish noto'g'ri, lekin talab jihatdan endi bilasiz. Ha. Hozir narx jihatdan hozir asosiy 80. Shunaqa. Bu mashinamiz motori aynan shu benzin talamasligi va metan propan o'rnatish juda ham o'rnatishsa bo'ladi. Metan propan bemalol o'rnatib, bemalol haydab yursanglar bo'ladi, aziz obunachilar. Albatta. Va mashinamiz ABS tormoz tizimi. ABS bor. Hammasi bor, jihozlangan. Mana salon qismini ham ko'rsatishingiz mumkin. Ha? Bo'lmasa shuncha qilingan. Shumkasi alohida shumka bor. Mana. Bu ichlari bilan ko'rsataman. Mashinaning ichki qismida shovqin bo'lmasligini, qisman bo'lsa. Ha, ha. Shunaqa. Ikkinchi narsa bu asosiy balon qismi hisoblanadi. Ha. Balon qismi R17 215 ga olmish hisoblanadi. Ha. O'zida zavodsiy sakadiskalari bilan bor, jihozlangan. Xo'p, bitta ichki qismini ko'rsatib o'tamiz. Ichki qismini ko'ramiz, qani. Xo'p. Bismillah rahmon rahim. Va bu asosiy qismi bu ichki qismi hisoblanadi. Xo'p, hozir mashinani bitta zavod qilamiz. Mana yo'lda mashinamiz. Eng asosiysi bu rul qismi. Rul qismi? Elektronika. Ha. Ko'ryapsiz. Bitta barmoqni boshqaryapman. Va monitor qismi ko'ryapsiz, mana. Ikki qismga bo'lingan-u. Ha. Bu qismi mana alohida bemalol ana. Endi hozir bemalol sport ko'rinmayapti. Bemalol boshqarsa foydalansa bo'ladi. Bo'ladi. Va albatta bu yo'g'i mana shu o'zini vorli mashinani o'sha tezligini, necha kilometr masalan o'sha yoqilg'isini ko'rsatib turadigan qismi. Ha. Xo'p, rul qismimiz multirul hisoblanadi. Ha. Mana bu yerda bemalol boshqarsangiz bo'ladi monitor qismini. Monitor qismini. Va bu tomondan telefonda gaplashib yoki o'sha cruise control deymiz, cruise controlni ishlatsalar bo'ladi. Boshqarsa bo'ladi. Bu narsa bilan jihozlangan. Jihozlangan. Yana bitta asosiy narsa bu start stop bilan jihozlangan. Start stop. Ha, kalit keramiz. Kalitini ham qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Mana bu kalit ko'rinishda bo'ladi kalit. Dizayn jihatdan chiroyli ishlangan.
juda chiroyli ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, jamuna qilib turibmiz. Narvoni chiroyli. Chiroyli. Xo'p. Albatta bu mashinamiz avtomat hisoblanadi. Avtomat. Avtomat qismi mana bu yerda o'zini ruchni qismi ham joylashgan mana shu knopkada. Bu yerdan bemalol stakanchi qo'ysak ham, naqlashga foydalansak ham bo'ladi. Bo'ladi. Va bu yerda bezprovodnoy zaryad qismi. Telefon telefonlar uchun xohlasak bunga qo'yishimiz mumkin va albatta xohlasak mana bu yerda qo'yishimiz mumkin. Ha. Mana bu yerdan foydalansak ham bo'ladi. Bu qismi o'sha klimat kontroli. Bu yerdan bemalol o'sha konditsionerni boshqarsak ham bo'ladi. Va peshka qismini ham boshqarsak bo'ladi. Tushunarli. Va bu avariyali qismi. Mancha dizayn jihatidan chiroyli. Dizayn jihatidan juda chiroyli obunachilar. Taklifni ko'rsatdingiz. Qon qismi juda ham mustahkam ana. Mustahkam. Boyagidek mamdek bosgan payti ochilib kirib ketadigan. Yo'q. Va orqa qismini hozir bitta ko'rsatamiz. Xohlasa. Bu yerda mana bar qismi ham bor. Bar ham juda katta ekan. Normalli. Juda ham yurishga mana. Mana hozir eshik qismini ham boshlaymiz. Senter zamok. Senter zamok. 20 tezlikda ochishni keyin qo'yishni avtomatik bunga bo'ladi, tushun. Ha. Ya'ni o'sha xavfsizlik nuqtai nazar. Xavfsizligi. Hozir qo'l qismini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mayli. Mana orqa qismi. Sanab o'tamiz. 2 tur. Arkada 3'te. Yani 7'te, oldun 8'te ve şoför kısmından 9'te. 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 Bunu B bilen B'nin haydisi bulan. Hı. Bombosu yok. Elbette kanserli yüreklerimizde mevcut. Bana tarifi tamamlamış. Görsetim tamam. Bana kısımdan B'nin kanserli. Hı. İşletsek böyle bana. Şunu örleyek efendim. Bir de faydalansak böyle değil mi? Hı. Başka B'nin. Mana ko'ryapsiz, juda ham oilaviy va juda qulay ishlangan ekan. Juda chiroyli dizayn jihatidan ekonomni variantda. Hozir rasxodlarni ham aytib o'tamiz. Rasxodlari kakpolojni yaxshi. Insonlarni boshqaradigan qism hisoblanadi. Mana bu yerdan mana orqa tomondan ham boshqasa bo'lar ekan. Past baland qilib bemalol ishlatsa bo'ladi. Ha. Mana. Yana bitta asosiy narsasi mana ko'ryapsiz, eshik blok bo'ladiga tushgan. Ha? Yopilib ketmaydi, masalan. Yopilmaydi, ha? Stadion joylarda yopilib ketmaydi. Ha. Va bundan to'lchangiz. Ha. Yopiladi. Tushunarli. Orqa qismimiz mashina risol bilan jihozlangan. Risol. Ya'ni yuk tashishga ham juda ham qulay. Ha. Ko'rsatib o'tasiz. Risollar bilan jihozlangan mana. Ana mashinani tay qismi. Eng asosiy qismi bu dal qismi. Endi mashinaning orqa qismi. Sensor datchik. Sensor datchiklar bor. Zadni kamera. Zadni kamera. Albatta mashinada normal endi. Mana chek juda ham qulay. Ha. Bagaj qismi bor. Bagaj qismi ham bor, alohida. Alohida. Har bitta skaninga alohida. Alohida, ha. Ya'ni bir-biriga bemalol chiqarib qo'yish bermoqsa. Yotqizib kimdir ketish mumkin, kimdir bos qo'yib ketish mumkin. Bu o'zini o'ktashga. Va mancha o'ylayman, juda ham bagaj qismi ham. Ha, bagaj qismi ham keng ekan. Mana poli qismini ham ko'rsatib o'tasiz mana. Juda sifatli, yaxshi. Sifatli, yaxshi, ha. Qisqa savol bilan unda o'sha zapaska bo'lmadi. Zapaska? Eng asosiysi. Tagida joylashgan, tagida. Hozir uni ham alohida ko'rsatib o'tamiz. Aziz obunachilar. Gaz qo'ysak, kafan qo'ysak, qayerga o'rnatsak bo'ladi degan savol bo'ladi. Ha? Bu imina mana shu zapaskani tagiga o'rnatsak bo'ladi. Ya'ni joyiga. Ha? Zapaskani olamiz mana orqaga. Orqaga bemalol qo'yib qo'ysak bo'ladi. Zapaskani bemalol. Ha. O'rniga xolasak, qarapaq xolasak metam sinf qilsak bo'ladi. Bo'ldi. Tushunarli aka. Hozir zapaskani o'rnini mana aka zapaska qo'yilgan. O'sha joyga bemalol o'rnatsangiz bo'ladi. Bu mashinamiz. Vidushi, zadni vidushi hisoblanadi, ya'ni orqa kardan to'rtadi. Ha?
va resoldan bemalol yuk bo'lsagan bo'ladi. Yukni bemalol ko'taradi. Buni kimga tavsiya qilamiz? Asosan buni magazin chakalari bilan. Magazin. Oylasi ko'p bo'lgan akalarimiz. Ha. Olib qo'yamiz, bemalol. Ha. Tushunarli. Umumiy endi stoplarim o'tgan vaqt qisqaroq bo'ladi. Bemalol bergan. Qazadi stop qismlari. Dizayn jihatidan juda chiroyli. Sizimizdan O'zbekiston sharoitiga juda ham mos moshina. Mos moshina. Sifat darajasi ham to'g'risi bu moshinamizning motor qismi bizda oldin kelgan. Biz o'sha Jack degan versiyamiz bor, o'shanda motor qismidan ishlatilgan, ya'ni bu o'zini olib qo'ygan moshina. Ha. Endi aka sizga savol kelyapti. To'lov bo'yicha. Albatta, o'zing aytib o'tasiz. Narxi bo'yicha o'shalar eng qiziq joylarga kelyapmiz aziz obunachilar. Albatta like deb bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Narx jihatdan birinchi narxga keladigan bo'lsak, bu moshinamiz 2 xil turi bor. Boroz avtomatini. Ha. Comfort in luxury degan varianti bor. Ha. Luxury'si bu aytib o'tamiz, skaninglar alohida alohida kapitansiz hisoblanadi. Ya'ni kirib chiqish kodi o'rtadan hisoblanadi. Bu moshinamiz esa yon tomondan kirib chiqish kodi. Ha. Shuning hisobiga ozgina farq narx jihatidan farq qiladi. Ya'ni narigisi luxury varianti. 24 000 dollar. 23 000 dollar ekan. Bak asosiyisi bu moshinamiz hozir narxi 23 000 nalichida tayyor. Nalichida tayyor, ha? Shunda keladi, to'lovni qiladi. Albatta, hozir ko'ramiz, ana bu moshinani egasi xarid qildi. Ha. Bemalol bu moshinamiz egasiga topshiramiz. Xudo xolasa, ko'rsatib berishsam, men qisqacha topshiraman. Xo'p, mayli. Video davomida qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kamchiliklar bo'lsa, savolda bo'ladigan bo'lsa, ha, pastda o'sha kommentarda qoldirsangiz. Ma'lumot beramiz. Endi manzilni chiroyli qilib tushuntirsangiz. Qarshi shahri. Qarshi shahri. Mana Abez yo'li, bu tomoni. Abez yo'li. Abez yo'li. Ha? Ha? Nazrat etdim, moshin bozor tomonga 100 metr yurishsa. Moshin bozor tomonga yuramiz. Logotip qo'yilgan Toshkent Motors'ga bemalol kelaverasizlar. Xudo hurmatli Toshkent Motors obunachilari va kuzatuvchilari, mana Qashqadaryodan Xudo xolasi navbatdagi Bav M7 degan moshinamizni o'z egalariga topshiryapmiz. Kozon tumanidagi. Moshinamiz Qashqadaryo viloyati Kozon tumaniga ketyapti, xudo xolasa. Tabriklaymiz. Rahmat. Opa, moshinani olish jarayoni qanday bo'ldi? Qancha muddatda rasmiylashtirdingiz? Juddalar oson bo'ldi, sizlarga gap yo'q. Xudo xolasa, uzoqi 2 soat, 1.5 soat, 2 soat ichiga mana olib chiqib ketamiz, rost gap bo'l ekan. Xudo xolasa, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Sizlarga katta rahmat. Biz kuzatayotgan Qashqadaryolik yurtdoshlarimizga tavsiya berasizmi? Haqiqatan ham kompaniyaga ishonch bor. Mana shu kompaniyaga kelib, bemalol mana shu mashinalarni bundan tashqari yana turlari ko'p olib ketib, xarid qilib, yaxshi kunlarga minishlarini tilab qolaman. Ilik kelishlarini aytib qolaman. Xo'p, sizlarga ham katta rahmat. Xaridlaringiz uchun